Assalomu alaykum, Zarbdor xalqi. Mana osh markaz ochyapmiz. Oshga kelaverasizlar. Fikr qil hushing bilan, gur rahnamo ham topilur. Fikr qil hushing bilan, gur rahnamo ham topilur. Majlisaro bo'lmamish, ahvoli bejo topilur. Majlisaro bo'lmamish, ahvoli bejo topilur. Qomati zebo sanam, nozik ado ham topilur. Qomati zebo sanam. Assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Biz tadbirkorlik faoliyatimizda Zarbdor tumani Oybek mahallasi markaziy shifoxonaning yonida boshlaganmiz. Tadbirkorligimizda asosan ertalabki nonushtadan kechki taomlarimizgacha hammasi bor. Ertalabki nonushtamizda pirojki, chuberek, qatiqlosh, go'ja va eng asosiysi sariyog'li patirlarimiz bor. Обед, kechqurunga stavkali va kiloli ovqatlarimiz bor. Buyurtma asosida har qanday ovqatlarni tayyorlab beramiz. Manzilimiz Zarbdor tumani, Oybek mahalla, Xundogina Zarbdor shifoxonasi, Sezam kafe bor. Yangi kafemiz mana shu binoda joylashgan. Bu yoqda uchinchi maktab bor. Barcha milliy taomlarimiz bor. Nonushtadan kechki ovqatlargacha kutib qolamiz.